Ha, bizdan chaqiraman, endi. Assalomu alaykum. Siz biza Xon taksimizdan foydalanib, to'yxonadan foydalanib, 100 mijozga aylanibsiz. Sizga sovg'amiz bor. Oz bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasiz. Yaxshi kunlarga ishlating. Rahmat. Biza xodimlarimizga, shofirlarimizga, klientlarimizga o'zingiz tilagingiz ikki og'iz. Endi boshlagan ishlaring har doim xayrli bo'lsin, xudo xohlasa. Bardavom bo'lsin, eng muhimi. Dispetcherlarga ham rahmat, sizlarga ham rahmat. Xizmat qilib turgan barcha xodimlarga rahmat aytamiz. Hammalarga yangi yil muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar. Xon taksidan foydalaning, 14:41dan. Yana sovg'aga ega bo'ling. Bizda har bitta 100-mijoz albatta sovg'a oladi. Rahmat aka, sog' bo'ling. Siz ham foydalaning. 14:41da Xon taksini chaqiring, xizmatimizdan foydalaning. 100-mijozimizga aylaning, sovg'a olasiz. Har bitta mijozga sovg'a bor.